Assalomu alaykum hurmatli xaridorlarimiz. Xudo xolasa sizlar bilan hamma modelimizni bir qator ko'rib chiqamiz. Bahorgi yangilik tuflarimizni hammasini yangiliklarimizni sizlar bilan tanishtirib o'taman. Qaranglar, assortimentlarimiz вообще bomba. Tuflarimizni har xil modelligi, qoshli, vechini hamma yerga yetib qoldi. Qaranglar, kabloklarni qaranglar, вообще xo'shcha chiqqan modellar. Svet bir-biridan xo'shcha hammasiniki. Modellarimiz hammasini qaranglar, вообще xo'shcha chiqqan bular. Svetlari turma-turi xili bor. Xolos aynan makasinka variantlarimiz ham bor. Qoshli, har xil modellarimizda kelib ko'pmiz. Qaranglar, modellarimizga qaranglar. Tamido firmadan bo'ladi. Birga bir lyuks kopiya, korobka dokumentlisi bo'ladi. Ha, buning narsa bo'ladi. Вообще yumshoq narsa bo'ladi. Qaranglar, 36 dan razmer 40 gacha chiqqan bularniki. Aldi damarlardan, ruchkalardan bir qator e'tibor beringlar. Вообще bomba bo'lib chiqqan. Endi mana modellarimizga qaranglar. Moloshi seriyalar sitkalar ham bor. Hamma viloyati dostavkamiz bor. Narxini keladigan bo'lsak 20-30 ming so'm. Agarda bizada 250 ming so'mdan oshiq narsa aytsangiz, dostavkasi tekin bo'ladi. Tekin bo'ladi. Ha. Magazinimni adresini keladigan bo'lsam, Xorazmda, Urganchda, Raysentr bozorida 218 888 qatorda. 5-qatordan kirsangiz ham bo'ladi, 6-qatordan kirsangiz ham bo'ladi. I Dehqon bozordan magazinimiz bor. 8 blokda 888 magazin, 4-blokda. Qani yettasi sizlar bilan modellarimizni hammasini tanishtirib o'taman. Qoshli makasinkalariimizdan boshlaymiz, qaranglar. Qara rasvetkalari bor, silveri bor, maloshi rasvetkalari ham bor. Yana shu Tamido firmalaridan ham bor, qaranglar. Вообще zo'r chiqqan bilan yumshoq, 35 funtda so'kkaveradigan modellarimizdan. Qara rasvetkalari ham bor, ko'ringlar. Maloshilar ham bor. Mini modellarimiz ham bor, aldamirlar. Ichlari massajli bo'ladi. Yarki beji, temli beji rasvetkalar ham bor. Hamma sevib, hamma yaxshi ko'rib kiygan makasinkalarimiz ham hammasini oldirib ko'pmiz. Seriyasi bo'ladi, qorasi bo'ladi, oq rasvetkasi ham bor. Keyin qora qosh ham bor yana. Qaranglar. Gold'i bor, qora qoshlisi ham bor. Keyin mini makasinkalarimiz ham bor. Hamma yaxshi ko'rgan, qaranglar. 36 dan 40 gacha chiqqan modellarimiz ham. Hammasi bir-biridan xo'shak. Yangilik modellarimiz ham dim ko'p. Buna qaranglar, qoshlarni qaranglar. Har xil brochkalaridan topsangizlar bo'ladi. I Telegramda kanalimiz ham bor. Ayaqqabi 888 deb chiqadi. Shu pastdagi nik bilan chiqadi. Yozsangizlar, tanlab tashlayverasiz. Yana bir qator e'tibor beringlar. Shu zo'r chiqadi. I platforma kiyaman deganlar uchun ham platformalar ham har xillarini oldirib ko'pmiz. Qoshli, qoshsiz, xolasiz, o'chsiz qoshli modellarimiz ham bor. Ketdi. Endi bunda krossovka variantlarimiz ham bor. Hozirgi modada bo'lib turgan hitda вообще xo'shcha chiqqan krossovkalarimiz ham bor. Bunda makasinkalarimiz ham bor, baletkalarimiz ham bor. Bunda Aliya firmalaridan ham bor. Qaranglar, qoshlarni qaranglar, xo'shcha chiqqan. Svetlarni qaralgan bo'lsak, qarishisi ham bor, bordo'y ham bor, qarasi ham bor. Вообще zo'r turadi bularning kamayakda. Вообще chiroyli chiqqan. Endi mana modellarimizga qaranglar. Korичневый, bordo'y rasvetkasi bor, xolasiz sinisi ham bor. Qaranglar, sini yangilik rasvetka bo'lgan ekan. Qaranglar, modellarimiz juda ko'p. Birma-bir hammasi bir-biridan xo'shcha. Tigrovkasi ham bor, bordo'y anatoniy variantlar ham bor. Bunda korичневый, qora rasvetkalarimiz ham bor. Bir-biridan xo'shcha hammasiniki. Keyin buning modellarimiz ham bor. Qaranglar. Bordo'yi bor, qorasi bor, maloshisi bor, qarishisi ham bir alohida e'tibor berib qo'yinglar. Ama yumshoqligi buning bo'ladi. Qaranglar yana. Kabloklar ham normalli. Kundalikka вообще zo'r ketib qoladi. Uning modellarimiz ham bor. Qaranglar, ishlari massajli bo'ladi, Shinsi firmaniki originallari bo'ladi. Narxlari Telegramda aytamiz. Pastda telefon nomeri qo'yib qo'yaman. Hammasini birma-bir skrinshotlar tashlasangiz, narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Qara rasvetkalar ham bor. Amanda burib boshqacha brushkalar ham bor yana. Qaranglar. Farqini ko'ringlar. O'ycha kabloklari bir xil bo'ladi, tuzilishlari boshqacha. Koja yumshoqligi bo'lsa hammasi bir xil chiqqan. Keyin bunda moloshni silver rasvetkalar ham bor buning modada. Keyin bularimiz ham bor yana. Korичневый rasvetkalar ham bor, bordo'ylar ham bor, qarasi ham bor, moloshisi ham bor. Matmazellarimiz ham bor yana. Hozirgi modada bo'lib turgan. Korичневый rasvetkasi bor, qarasi bor, bordo'y rasvetkalar ham bor. Hammasi bir-biridan xo'shla modellarimiz ko'p. Bunda kundalikka kiyaman deganlar uchun ham, akkuratniy, skromniy etib kiyaman degan uchun modellarimiz ham bor. Korичневый rasvetkasi bor, qarasi ham bor. Razmerlari 36 dan 41 gacha chiqqan. Qaranglar, modellarimiz bir-biridan xo'shla yana. Yumshoq ham chiqqan yana. Korичневыйsi bor, Qora расцветка si ham bor. Молочный расцветка lar ham bor. Bunda бордовый lar ham bor. Krossovkalarimizni ham bir qator ko'rsatib o'tamiz, qaranglar. Bu Loro Piana bo'ladi. Loro Piana birga bir lyuks kopiya, коробка dokumentlisi originali bo'ladi. Расцветка si молочный si bor, синий si bor, серый si bor, qora расцветка si bor и плюс бордовый расцветка larni ham ikki ko'pni sizlar uchun. Originallari bo'ladi. Loro Piananiki. Ina, ichlari bilan ko'rib olinglar. Keyin bunda Miu Miu birga bir lyuks kopiyalarimiz ham bor ina. Bu коричневый расцветка si bo'ladi. Qarasi bor, молочный расцветка si bor, бордовый расцветка si ham bor. Hammasidan bor. Keyin Dolce Gabbanalarimiz ham bor. Oqi bor, qarasi bor, silveri bor и плюс молочный расцветка lar ham bor. Закрытый platforma bo'ladi. Подошва da bo'ladi bo'lmasa, закрытый ichanlar. И keyin Jigo firmasidan ham bor. Серый расцветка si bor, qarasi bor, оранжевый расцветка si bor. Hammasi bir-biridan xo'shak chiqqan. Valentinlarimiz ham bor. Bir qator ko'rsatib o'tamiz. Versace firmalaridan ham bor, Loro Pianalarimizdan ham bor. Har xillari. Bir-birimiz hammasidan xo'shak. Qaranglar. Bir-biridan xo'shak. Qara, mana qaranglar. Молочный расцветка lar ham bor. Сеточный bo'ladi, qarshisi. Birga bir lyuks kopiya bular ham. Молочный, qora, oq, hammasi sevgan. Бордовый расцветка lar ham bor, silver, gold, xolos ham mening сеточный variantlarimiz ham bor. Qaranglar. Birma-biridan hammasi bir-biridan xo'shak chiqqan. Buning variantlarimiz ham bor. Modellarini qaranglar. Коричневый si bor, молочный si bor, qora дубленка si bor, qora кожа si bor, темный коричневый si ham bor. Цвет larni bir ko'rsatib o'taman. Qaranglar. Zo'r turadi, вообще mayaklaringizda. Yana. Bir-biridan xo'shak. Like, comment, yaxshi gaplarni kommentariyada yozib tashlaymiz. Bizlarga negativ kerakmaydi, hurmatli xaridorlarimiz, qaranglar. Negativlar kerakmaydi. Kommentariyani просто yaxshi gaplar bilan to'ldiramiz. Keyin yana modellarimiz ko'p hali. Hammasini ko'rishtirib успеть etib bilinmaydi. Shinsi firmasidan bo'ladi, originallari bo'ladi. Yumshoq кожа da ishlangan bularniki ham modellarni ko'ringlar. Qarasi bor, молочный si bor, silveri bor, темный молочный si ham bor yana. Qaranglar, вообще zo'r turadi. Keyin 2025da Zaralarimiz moda bo'lganlari yana. Zara. Кожа крокодила bor, бордовый bor, qora дубленка si bor. Keyin materialli variantlarimiz ham bor yana. Materiallisi ham bor yana. Кожа bo'ladi и usti полоска lari o'zgarib chiqqan. Yengillik bilan ekan. Hammasi bir-biridan xo'shak. Брошка si sal bir аккуратный roqi yo'qmi deganlar uchun ham oldirib ham qo'yib qo'yibmiz. Аккуратный larni ham oldirib qo'yibmiz. Yana цвет larga bir alohida e'tibor beringlar. Keyin yo'q, mana undan ham boshqacha необычный roq kerak desa, ana oq расцветка si bo'ladi. Qarasi bor, коричневый расцветка si ham bor. Keyin тигровка larimiz ham oldirib qo'yibmiz yana. Hammasi bu. Тигровка larimiz ham. Narxlari Telegramda aytiladi. Pastda telefon nomeri qo'yaman. Skrinshot tashlasangiz, hammasini narxlari bilan aytib chiqamiz. Keyin slim брошка larimizdan ham bor. Bu gold расцветка si bo'ladi. Ko'rishlaringiz mumkin. Ichlari massajli bo'lib chiqadi bularniki. Yumshoq, yumshoq. Silver расцветка si bor, qarasi bor, яркий bejisi bor, бордовый bor, брошка si o'zgarib chiqqan variantlari ham bor. Qarasi har xil. Bundan ham usti yildan moda bo'lib turgan tovarlar ham bor. Hammasi bir-biridan xo'shak. Modelimiz ko'p, magazin har doim ochiq. Magazinni vaqti soatini keladigan bo'lsak, azonni soat 9 da ochamiz, kechki 6 da ilamiz. Mana modellarimizni bir qator ko'rsatib o'tinglar. Hammasi bir-biridan xo'shak. Bir-biridan xo'shak hammasi. И tuflilarimizni ko'rsatib o'tamiz sizlar bilan. Tuflilarimiz ham har xillari bor. Mana qaranglar. Tuflilarimiz bir-biridan xo'shak hammasi. Hammasi bir-biridan xo'shak. Modellarimiz yangilik, tovarlarimiz dim ko'p. Bunda аккуратный bo'lib chiqqan modellarimiz ham bor. Har xil расцветка si bor, qarasi bor, молочный si bor. Modelimiz ko'p xullas. Bundan bor. Qaranglar, bir qator ko'rsatib. Modellarimiz hammasi bir-biridan xo'shak. Qarshi desam, qarshisiz desam, har xillari bor. Platformalarimiz ham turli tumanni oldirib qo'yibmiz, ko'ringlar yana. Har xillari bor bularni. Alda брошка lar deysizlarmi? Sorry firmalaridan bor. И Buning variantlarimiz ham bor. Razmerlarni keladigan bo'lsak, 35 dan 39 ga chiqqan modellarimiz. И hozirgi trendda bo'lib turgan gulli variantlarimiz ham har xillarini aytgan ko'pmiz, ko'rishingiz mumkin. Yo'q, men ko'proq обычный roq kiyaman deganlar uchun ham обычный ham har xil modellarni aytgan ko'pmiz, ko'rishingiz mumkin. Hurmatli xaridorlarimiz, ana аккуратный, просто hammasi аккуратный chiqqan bularniki. 2025 dan moda bo'ladigan tuflilarimizdan birlari bular hammasi. Modelimiz ko'pgina. Ko'rishingiz mumkin, hurmatli xaridorlarimiz. Qaranglar, каблук larni qaranglar, hammasi bir-biridan xo'shi. Olda turtdi-ku bu meni. Meni olda turtdi bular. Просто kelib olish kerak. Bo'ldi. Yana modellarimiz вечный deysizmi, kundalik variantda kiyaman deysizmi, har xil расцветка si bor bularning yana. Qaranglar. Bir-biridan xo'shi hammasiniki. Like, подписка, комментарий yozib tashlanglar. Sizlar bilan ko'rsatishda davom etaman. Мокасинка qarshi variantlarim ham har xil variantlari bor. Hammasi bir-biridan xo'shi. Hozirgi moda bo'lib turgan makaslarimizdan bu. Yana har xil variantlarimiz bor. Xolos, yarmochka variantlarimiz ham bor. Bir-biridan xo'shi. Hammasini video olib bilman. Shuning uchun birma-bir ko'rsatib bilmayman. Gulli variantlarimiz ham bor xolos. Qaranglar, modellarimiz bir-biridan xo'shi. Gullar ham har xillari bor. Jimmy Choo firmalaridan ham bor, qoshli, qoshsiz har xil variantlar ham bor. Hammaga rahmat. Ayakkabı magazini hammangizni kutib qolaman. Подписка, laykni ayamanglar. Bosinglar.